Assalomu alaykum, hurmatli bemorlarimiz, bizani kuzatib boruvchilarimiz. Bizaga Toshkent shahridan 68 yoshli Muqaddas opamizni muolaja olgani kelgan edilar. 3 yildan buyon oyoq og'riqlari bilan qiynalib kelayotgan opamizni bizada 4 kungina muolaja oldilar. U yog'ini o'zlaridan eshitamiz. Assalomu alaykum, azizlar. Man 3 yildan beri oyoq og'rig'imdan qiynalardim. Tabiblarga ham bordim, kineziologlarga ham bordim. To'g'ri, ulardan ham davo oldim, lekin bitta nuqtani davolasholmadida ular. Ozgina yurib o'tirib olardim, nafas olishga qiynalardim. O'sha paytda, alhamdulillah, bu Skelet klinikasiga kelib, mana atigi 4 kun лечение oldim. Yaxshi yuryapman. Oyog'imdagi u tomir tortishlar, charchab qolishlar yo'q. Hammanglarni taklif qilaman, kelib shu yerda muolaja olib, sog'ayib ketishinglarni tilayman. Allohim bu klinikani a'zolariga sog'lik, salomatlikda uzoq, xayrli, barakali umr bersin, ishligisini rivojini bersin, topishgan tutganini barakasini bersin. Nimaiki yaxshi niyatlisi bo'lsa, Allohim ziyodasi bilan yetkazsin. Rahmat hammanglarga. Amin, aytganingiz kelsin. Sizga manfaatli bo'lganimizdan biz ham xursandmiz. Ilohim shifoli bo'lsin, kasal bo'lmang. Mabodo qayerga kelishni bilasiz. Man ko'rgani kelib turaman davo olganim uchun. Sizlarni ham yaqinlaringlarda shunga o'xshash muammolar bezovta qilayotgan bo'lsa, bemalol Skelet klinikasiga murojaat qilishinglar mumkin. Videoda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar.